Aziz ismini qo'ysa bo'ladimi? Aziz ismini qo'ysa bo'laveradi. Bo'laveradi. Xo'p. Faqatgina Alloh taoloning ismlarining ichida Alloh degan ismni qo'yib bo'lmaydi. Keyin Rahman degan ismni qo'yib bo'lmaydi. Aziz degan ismni qo'ysa bo'laveradi. Ba'zi birlar qo'yib bo'lmaydi. Aziz degan ism bu Allohning ismi, Allohga xos. Aziz degan ismni qo'ysa undoq bo'ladi, bundoq bo'ladi va hokazo degan gaplari ko'p. Holbuki Alloh subhanahu va taolo bir necha oyat karimada xohlagan bandasini aziz qilishni, xohlagan bandasini xor qilishni va'dasini bergan. Allohning o'zi aytgan, bandalarimni aziz qilaman degan. Ha, Alloh bir bandani aziz desangiz nimasi mumkin emas. Ular o'ylashadiki, aziz degan ism Allohga xos deydi-da. Alloh taolo bandalarini aziz qilib qo'ydim deganda o'zi oyat karimada. Mo'minlarni aziz qildi, kofirlarni xor qildi degan ma'nodagi oyat karimalar bor. Mo'minlar azizdi. A mo'minni aziz deb atasangiz nimasi yomon uni? Chunki Allohning o'zi aytibdi. Mo'minlarni aziz qilib kofirlarni xor qilgan Alloh deydi. Alloh o'zi mo'minlarni aziz qilib qo'ydim desa, biz uni bandani aziz deb atasak nimasi yomon? Nimasi shariatga to'g'ri kelmaydi? To'g'ri keladi. Aziz deyish mumkin. Al-aziz deyishda xavf bor. Al-aziz deysa, aziz bo'lsa bo'lur. Al-aziz deyishda bir ozgina ehtimol bor. Albatta, Abdul-aziz bo'lsa juda ham go'zal bo'ladi. Nihoyatda Abdul-aziz bo'lsa o'ta go'zal. Ammo kimgadir aziz deb ism qo'yib qo'ygan bo'lsa, uni o'zgartirish kerak, bu harom va hokazo deb vahima qilganlar ham bor. Internetda ko'rib qoldim o'zim, juda vahima qorishibdi. Mutlaqo mumkin emas bu ism. Albatta o'zgartirish kerak deb yubordi. Mumkin emas. O'zgartirish shart emas ya'ni. Allohning o'zi siz bilan bizni aziz qilgan. Biz aziz bandalarimiz. Shuning uchun Allohning baytida o'tiribmiz. Xor bandalarchi Allohning baytiga kira olmaydi. Ularni aziz desa bo'lmaydi, chunki ular o'zi xorda.